Necha oylik mana shular? 5-6 oylikka beramiz. 5-6 oylik atrofidagi qo'chqor. Mana akalar, 5-6 oylik atrofidagi qo'ch. Mashalloh, havas qilib boqamiz degan akalarimizga. Layklarni bosib, gruppalarga tarqatib. Qarang, 2 million, 1 million 800 yo'q. Sizni obunachilaringiz bo'ladiganini qo'yamiz. Kamini so'rashmasin 1 million 700 dan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azizam jon menga mana bundaqa to'g'li soliq qo'zlardan chiqaring degan akalarimizga bugun Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchi o'ptimchilar qishlog'ida xudo xolasa Abdullat akamizni qo'y fermalar akamiz. Akalar, xudo xolasa videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni bosib, kommentariyada otangga rahmat. Mana bunaqa sifatli sifatligini olib kelib sotyapsan ekan deb yozib ketish esdan chiqmas. Akalar, hafta kuniga bugun dushanba 2025-yil 23-iyun. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rasizlar, xudo xolasa legendarni sog'liq qo'zg'oq qo'chqorlarni zo'rlardan chiqadi. O'sha gap sizlar laykni bosib, chiroyli fikr bildirib tursalaring bo'ldi deydi. Xudo xolasa bu qo'ydani elita hisori deydi. Bu qarang, Abtoda yaltiraydigan variantlar. Yo bo'lmasam Abdulla akamiz o'zlari. Hurmat Abdulla aka, nima gap? Tinchmisiz? Ha, rahmat. Nech partiya bugungi endi? Bunga bo'lib-bo'lib chiqarib beramiz. Xudo xolasa ma'nili qilib, siz obunachilar 5-6 partiya qilib chiqarib beramiz. Chiroyli chiroylilardan bor. To'g'rilardan. Bo'ldi gap akalar. Mana birinchi partiyamizga xudo xolasa to'g'li so'liqlardan olib boqamiz degan akalarimizga xudo xolasa tashlab qo'yasiz. Nech bosh bu yerda? Yo qo'chqori ham bormi bu yerda? Bu yerda hammasi bor. Azamda 15 ta sovliq. 15 ta urg'ochi to'g'li variantlardan boqamiz degan akalarimizga kelgan joyi. Qo'zlarga bitta e'tibor bering. Hammasini oyoq qo'li uzun uzun elita deydi, mana qarang. Necha oylik mana shular? 6 oylik, filiz, 6 oylik. Beramiz obuna. Kuziga mana shular qochadi? Ha, qochadi. Kuziga akalar borib qochadi. Bunday uzunligiga e'tibor bering, xudo xolasa. O'sha sentyabrga borib bitta qo'chqorni yaxshisini qo'shsangiz qochaveradigan variantlar. Birinchi bolasini o'zimiz olamiz degan akalar shu. De yuziga e'tibor bergan akalar hammasini yuzi yiltir deydi-yu. Mana qarang. Qo'ysangiz siz tufayli kimdir qo'yli bo'lib qoladi, sizga keyin rahmatini aytadilar deydi-yu. Abdulla aka, bundan endi kimdir 4 ta 5 ta olamiz degan obunachilarimiz nima deymiz? Kelishtirib beramiz, telefon qilishaversin. Hammasi bir joyda bo'lsa o'ta yengil bo'ladi. Ha, 50 ming, 100 ming raznisasini yetkazib beramiz. 5 ta 4 ta olaman deysiz. 5 ta 4 ta olaman deysizlar akalar. Telefon qilaverasizlar bemalol. Nima deydi, 4 ta 5 ta olamiz degan akalarimiz ham xudo xolasa chiroyli qilib, dastlabki qilib yetkazib beradilar. Mana qarang. Bo'ldi, narxi bo'ladi. Bo'ladigan narxi. Bunaqa 3 million 28 yo'q. Bugun narxlarni qilib chiroyli qilib qo'yamiz. Obunachilarimizga 2 million 600 ming so'mdan dastlabki Samarqandgacha qilib beramiz. 4 ta olishsachi. 4 ta olsa 2 million 700 dan, 10 ta olsa ham 2 million 600 dan qilib beramiz. Hech joningiz sog' bo'lsin akalar, mana 2 million 600 ming so'mdan to'g'li variantidan olib boqaman degan akalarimizga gruppalarga tarqatib qo'ying deydi. Mana qarang. Mashalloh, shoshilishsin. Hammasini olaman desa o'tamizmi, o'tmaymizmi? 15 tani olsamiz, siz obunachilarimizga o'tib beramiz. Qanchadan o'tib beramiz? 50 ming 50 ming o'tib beramiz. 2 million 550 dan 2 million 550 dastlabkasi bilan beramiz. yetkazib berasiz. Dastlabkasini ham qilib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin akalar, mana. Ha deb bundaqa narxlar bo'lolmaydi deydi. Mana qarang, 2 million 550 ming so'mdan to'g'li qo'zla olamiz degan akalar tashlab qo'yasiz. Xudo xolasa laykni bosib turavering. Telefon qiling, yana aytilgan narx bo'lmaydi. Hammasini olaman deng, o'tib beradilar. Bemalol telefon qiling. Savdo sunnat deydi. Shoshiling, xudo xolasa. Bunaqa qo'ylar YouTube'da kamdan kam deydi, to'g'lilar. O'sha nima deydi? Dastlabki Samarqand, Buxoro tomonlarga bo'lsa-chi. Samarqandgacha bесплатно qilib beramiz, u yog'i ham qilib beramiz. Ozgina Kelishilgan holda. Chicha. Bo'ldi, chicha kelishilgan holda akalar. Samarqand, Buxoro tomonlarga xudo xolasa bor, bemalol telefon qiling, xudo xolasa. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshladik, tamom. Akalar, yo'masam biz ikkinchi partiyalarimizga o'sha qo'chqor qo'zlardan bo'lsin-u, suyali suyalik variantlaridan bo'lsin degan akalarimizga kelgan joyi deydi, mana qarang. Uzun uzun elita variantlardan so'ragan akalarimiz tashlab qo'yadi. Qo'chqormi bari Abdullah aka bular? Bari qo'chqor. Mana akalar, mana qarang. Mashalloh, havas qilib boqaman degan akalarimizga gruppalarga tarqatib qo'yasiz. Hisor degani mana bunday quloqlariga yetib olgan, quloq uzun uzun yiltir varianti deydi. Nechta bu yerda? 25 ta. 25 bosh qo'chqor bari, sog'lig'i yo'q bu yerda. Sog'lig'i yo'q. Mana akalar, xudo xolasa qo'chqor olamiz degan akalarimizga tashlab qo'yasiz. Mana qarang. Mashalloh. Qo'chqor qo'zilardan olaman degan akalarimizga tashlab qo'yasiz deydi. Bundan ham 4 ta, 5 ta, 2 ta sotilaveradi. Telefon qilsa, kelishsa bir dona ham sotamiz azam. Bemalol. Ha, narx Endi qaysidir obunachilarimiz hammasini sotayotgan deb o'ylab qolishgan obunachilarimiz edi. Akalar, xudo xolasa telefon qiling, bemalol sotiladi. Bu haligi nima deydi, hammasini emas. Sharoitga qarab deydi, kimdir hammasini olar, kimdir bitta olar deydi. Xudo xohlasa chiroyli qilib dastlabkasidan yetkazib beradilar deydi. Mana Ketsa mana shu ikkovi ham bitta ketadi-da. To'g'ri, optim ketsa Qo'ygan narximizda 3 million qo'ysa, bu ham 3 million, bu ham 3 million ketadi. Ajratsa sal qo'shilib qoladi. qimmatroq, arzonroq ketadi. Uni qora sal qimmat, bu sariq arzonroq. Mana akalar, Tanlashiga qarab chiroyli qilib beramiz. Buni qarang, hammasini juniga qarang, yiltir elita degan unday qo'y. Mana bo'ladi. Buni qarang. Eng muhimi oyoq qo'l uzun. Rosa boqishga yetib kelibdi o'zi mana shular. Necha oylik dedingiz mana shularni? 5-6 oylikka. 5-6 oylik atrofidagi qo'chqor akalar mana qarang. Eng asosiysi ishqoz bilan oyoq qo'li uzun, bunaqasi ham uzun qo'chqorlar ekan. Ey uzun ekan. Bo'ylari ne chiqadi mana shularni? Bitta bo'yini ham aytib o'tib ketaylik. 70 70 da. 70 70 70 bemalol chiqaveradi akalar mana shu qo'ylar. Xotirjam yerdan uzunligi ham yetib bering, yerdan balandligi ham baland. Lekin rosa boqishga tayyor deydi. Ha jonivorlar, mana akalar yuzini qarang. Mashalloh. Qo'ylar yiltirashini qarang, hatto yaltiraveryapti o'zi ham. Ey! Narxi eng asosani deydi-yu, Abdulla aka. O'tgan hafta olib keldi yazdan bu semiz semiz zo'rlarni olib keldik. 3,5 million 3600 chiqardik. Obunachilarimiz aytishdi. Oriq oyoq qo'l uzunidan olib kelib beraman deyishdi. Mana oyoq qo'l uzunidan. Rosa baqadiganda nima deydi? 3 million 3 million 228 ham yo'q. Siz obunachilaringizga 2 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Ey! Bo'ladi. 2 million 600 da. 2 million 600 ming so'mdan. Sovliqda narxidami? Sovliqni narxida siz obunachilar. Joningiz sog' bo'lsin akalar mana. Qo'chqorlar qarang, ey. Haqiqatan sovliqda narxi bo'lib ketgan bo'lsa, bittadan like-ni bosib qo'ying. Mana bari qo'chqor 2 million 600 ming so'mdan xudo xohlasa o'ta sutekin narxlar bo'lib ketdi, mana qarang. Mashalloh. Dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Dastlabkasi Samarqandgacha qilib beramiz. Samarqand 2 million 600 cha yetib boradi. 2 million 600. Qarang, 25 tani olishsa, 5 ta 10 ta qo'shiladi, aytib qo'yaylik. 5 ta 10 ta tanlab olsa qo'shiladi. Tanlab olish qo'shiladi. Bo'ldi gap akalar, xudo xohlasa bundan ortiq qanaqa yana nima kerak deydi mana qarang. Ko'p yerda men 3 million qo'yganman mana shu qo'chqorlarda akalar. Bemalol xudo xohlasa bugun narxlar sindirib yuboraman, bomba bo'lib ketadilar. 2 million 600 ming so'mdan, lekin shoshiling mana qo'ylar qarang mana. Bemalol xudo xohlasa, limon qiling xudo xohlasa. Chiroyli. Endi 10 ta olishadigan bo'lsa, necha puldan qilib beramiz? 8 dan qilib beramiz. 10 ta oladigan bo'lsa, 3 million 3 million 2 million. bo'ldi. Quyuq suyuq akalar mana shu yerda hammasi bo'lsa 2 million 600 ming so'mdan haqiqatdan lekin arzon qo'yib yubordilar. O'zim ham qoyil qoldim dedim uni qarang. Mashalloh. Lekin like-ni bosib qo'ying, xudo xohlasa. 2 million 600 devardim, azam bu ozdan tushdi mana. 200 mingdan 25 Aniq 2 million 600 ming so'mdan 2 million 800 dan deyman, 2 million 600 devardim, ozdan tushdi mana. Video uzilgan yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi gap yo'q akalar, xudo xohlasak bo'ldi gap yo'q. Lekin bundan kamini so'rasangiz endi o'g'irlab kelgan odam ham bermasa kerak deb o'ylayman men. Dangalda akalar xudo xohlasa bo'ldi gap yo'q. Bunday qo'ylarga e'tibor bering. Shoshiling, lekin haqiqatan o'ta arzon bo'ldi qo'ylar. Bemalol telefon qiling, xudo xohlasa o'ylanma. O'ylanadigan ish bo'lgan yo'q. Dang bozorda ham mana shu qo'ylar 3 million sotilganini o'zim ham ko'rganman, lekin shoshiling, xudo xohlasa bular birinchi qo'l eng arzon degan akalarimizga xudo xohlasa shuning uchun ham arzon qo'yadilar. Bo'ldi gap yo'q, shoshilavering, tamom. Dastlabki o'sha gap. Samarqandga. Samarqandgacha. Obunachilar. Bo'ldi gap akalar, shoshilavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar tamom. Akalar, yo'masam biz 3-partiyalarimizga ham aynaqa optim joydan, arzon joydan qidirib yuramiz sizlar uchun deydi. Buni qarang. Mashalloh. Shu optim joydan izlab yurgan akalarimiz tashlab qo'yamiz. Bular qo'chqormi Abdulla aka, bari hammasi Qo'chqori bor, 6 ta sovlig'i bor. Soni 25 bosh. 25 Mana ta. akalar, soni 25 bosh. 19 tasi qo'chqor, 6 donasi urg'ochi. Mana akalar, 6 ta urg'ochi ham bor, qo'chqori ham bor deydi, mana qarang, uzun. Просто nima desa, ey bu ariroq, xudo xohlasa puli arzon deydi, mana qarang, oyoq qo'li uzun, sifat deganda. Necha oylik mana shular? 5 oylikka beraman. 5 oylik plus deb jo'raveramiz. Minus yo'q bo'lsa kerak, lekin mana shular akalar. Hammasini bunday quloqlariga e'tibor bering, qulog'i uzun uzundan izlab yurgan akalarimizga tashlab qolsizlar deydi, mana qarang. Mashalloh, havas qilib boqaman degan akalarimizga. Ayton bitta haydanchida yurishini ko'raylik, obunachilarimiz biz yurishini ko'rsatib, yo'qlaylik deydi, mana qarang akalar, mana yurishiga bitta e'tibor bering qo'ylar. Hammasiga bunday e'tibor bering, yiltir elita hisori deydi, mana qarang, aptoqda yaltiraydigan variantlar. Abdulla aka, bo'ldi, narxi bo'ladi. Bir joyga bo'ladigan, ha. Bizam bu 2,5 million so'mdan qilib beramiz. 2 million 500 ming so'mdan. 2 million 500 ming so'mdan siz obunachilar sovliqlarni 2 million 400 dan qilib beramiz. 6 ta sovliq Ha, uni. telefon qilsa adminlardan videolari bor, tashlab beramiz. Hammasini bir joyda bo'lsa chiroyli qilib o'tasiz. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin akalar, bo'ldi gap yo'q. Shoshilavering. Mana bunaqa qo'chqorlarni arzon-arzonni izlab yurgan akalar chaqo. 2 million 500 ming so'mdan chiroyli qilib o'tib ham beraman deyaptilar akalar. Bemalol aloqa chiqing, xudo xohlasa. Zo'rlari shu kanalda obuna bo'lib, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Bular 4 ta, 5 ta olaman deysachi bulardan. 10 ta olishsin, o'sha puldan qilib beramiz o'ptimdan. Endi kimda 4 taga pulim bor deysachi. 4 ta 5 ta 100 ming qo'shiladi. 2 million 600 bo'ladimi? 2 million 600 bo'ladi. Bo'ldi, gap aka. Mana 2 million 600 ming so'mdan 4 ta 5 taga to'g'ri tanlab olaverasiz. Xudo xohlasa. Obunachilarimiz. 4 ta 5 ta oladigandan kelib ustida tanlab olsa 2,5 million so'mdan. Kel. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, bundaqa mard savdoga yurish kerak deydi mana. 2 million 500 ming so'mdan tanlab olavering optimga ham. Optimga bo'lsa chiroyli qilib o'tib beradilar. Mana qarang. Mashalloh, shoshilamiz. Bundaqalari kamdan kam. Dangal kamdan kam. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlaydi akalar. Tamom, shoshilasizlar. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham bundaqa sal kichikroq variantlari, puli arzon variantlardan izlab yurgan akalarimizga tashlab qolsak, mana qarang. Quloqlari uzun uzun. Mana qarang. Quloqlari o'ta uzun deydi, quloqlari вообще uzun degan variantlarda. Nechi bosh bu yerda? 12 bosh. 12 bosh. Qo'chqormi, sog'liqmi? Mana akalar, mana qarang, xudo xohlasa havas qilib boqamiz degan akalarimizga tashlab qolsak deydi. Mana akalar, qo'ylarni qarang. 12 bosh dedingizmi, nechta qo'chqori bor? Ikkita qo'chqori bor. Ikkita qo'chqor, 10 ta sovliq. O'zidan ko'paytirib boqib yuramiz degan akalarimizga tashlab qolsin deydi. Buni qarang. Hisori 50 ta qidirib yurgan akalarimiz tashlab qolsin. Necha oylik mashular? 4 oylik atrofidagi qo'zilar akalar. Buni qarang. Yiltir Birinchi deydi. partiyani maydara qilardi. Birinchi. Maydasini ajratib qo'yapmiz, orasini tiqib sotib qo'yamiz. Ajrat ajrat qo'yilyapti. Mana. Bo'ldi, narxi bo'ladi. Bo'ladigani bir chega obunachilarimiz necha pulga beramiz? Tamom. Yarim qo'yamiz, siz obunachilarimiz 2 million 300 dan qilib beramiz. 2 million 300 dan. 2 million 300 dan Samarqandgacha dostavkasi. Bo'ldi gap akalar, mana 2 million 300 ming so'mdan hammasi bir joyda o'tib ham berasiz. Ha, elib o'tib beramiz. Telefon qilishsanmi yashaydi o'tamizmi? Telefon qilishsin, o'tib beramiz. Baribir Gap yo'q akalar, shoshilavering, tamom. Baribir aytilgan narsa sotilmaydi. Chiroyli qilib o'tib beradilar. Telefon qilavering, bemalol xudo xohlasa shoshiling deydi-yu. Bo'lmasam biz keyingi partiyalar akalar, tamom. Maynaqa sifatli yiltir qo'zlar ham bormi degan akalarimizga mana akalar. Ishtikavadagilar bular. Mana qo'zini qarang. Elita Hisori mana. Mashalloh. Qo'ygan qo'zlarimiz siz obunachilarimizga qo'yib beryapmiz. Boqqan tashladingizmi o'zingiz bular? Mana akalar, buni qarang. Hisori deydi. Ne uchtami bu yerda? 3 ta, ikkitasi qo'chqor. Mana akalar. Kashtan sovliq. Ikkita chekkadagi qo'chqor ekan, narigilar sovliq varianti. Buni qarang. Hisori deydi, elita. Yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi va Mana, yeb ichishi zo'r. Qo'zlarga bitta baho bering akalar, xudo xohlasa. Sifatli arzonidan olamiz deb yurgan akalarimiz tashlab qolsin deydi. Buni qarang. Mashalloh. Ko'p emas-da. 3 dona. 3 dona. 3 dona hali 20 ta 30 ta ichida ikkita uchta tanlab beraman deyishyapman. Narxi bo'ldi. Narxi uchovini olishsa, dastlabkasi Toshkentgacha 2 million so'mdan qilib beramiz siz obuna. Dastlabkasini yetib boradi. Dastlabkasi bilan yetib boradi. Joningiz sog' bo'lsin. Aytman bitta qo'yinchi bitta ko'rsataylik, aytman yurishini ko'raylik. Mana akalar, 2 million so'mdan 6 million so'mga dastlabkasidan birga yetib boradi. Bemalol aloqa qo'ying, xudo xohlasa chiroyli qilib yetib boradi. Bo'lmasam sizlar kutgan davr keldi. O'sha 1 million 700 ming so'mdan ham qo'llar chiqadi dedingiz-a? Chiqadi, chiqadi. Bo'ldi, gap. Bo'lmasam o'sha partiyalar boshladik, tamom. Akalar, va undan da arzon arzon siz kutgan davr keldi deydi akalar mana. 4 ta qo'y. Bitta qo'ydi puliga, 4 ta qo'y bayda nechta o'zi? 8 ta. 8 ta. Ikkita qo'ydi puliga bo'ladi hammasi. Mana akalar, buni qarang. Mashalloh, oyoq qo'liga qarang akalar. Oyoq qo'li uzun uzun. Ya elita variantlardan so'ragan akalarimiz. Ey boraver akalar, xudo xohlasa eng asosiysi sog'lom. Buni qarang. Lekin qo'yga yetib bo'lmaydi. Qochib ketsa yetib bo'lmaydi akalar. Buni qarang. Mashalloh. Necha oylik mana shular? 3 oylik. 3 oylik deylik, 3 oylik. Lekin yeb ichishi zo'r. Buni akalar qarang. Bu Mana. qorinni qarang, bu qorinni. Qornini qarang. Qo'chqormi sog'liqmi? Mana buni. Buni qarang qorinni. Ne puli yo'q chiqadi mana. Damlaydigan joyi yo'q. Qo'chqor. Nechta qo'chqor bor bu yerda? Ikkita qo'chqor bor. Ikkita qo'chqor, 6 ta urg'ochi variantida. Mana akalar. Mashalloh, lekin yeb ichishi zo'r. Mana siz obunachilaringizni qarang, omadliqda qo'chqor 3 ta ekan. Ne 3 ta ekanmi? Uchta ekan, Mana ko'payib boryapti deydi mana. Ko'payib Mana boradi. mana bitta, ikkita, uchta qo'chqor ekan mana. Uchtasi qo'chqor variantlar. Narxi bo'ldi tamom. Narxi- Joningiz sog' bo'lsin akalar, mana. Olishsa. Xudo xohlasa. Dastlabkasi-chi? Dastlabki Toshkentgacha qo'yiladi. Andijon, Farg'ona, Toshkentga to'g'ri ketaveradi. Ha, Toshkent. 1 million 700 ming so'mdan akalar 8 tasi bir joyda yetib boradi. Telefon qilishaversin. Bemalol akalar telefon qiling, xudo xohlasa siz kutgan mana bunaqa arzon arzon kanallar shu kanalda chiqaveradi, xudo xohlasa bemalol aloqa chiqaverasiz. Bugunga shularni, Abdulla aka. Ha, bugunga Bo'ldi. Yana Xudo uchta xohlasa. bor. Yana uchta bor. Qo'yganimiz bor, siz obunachilar chiqarib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'lmasam biz buni oxirgi partiyaga qo'yib ketaylik, buni qiziqarli bo'ladi. O'sha arzani qidirib, oxirgi kutgan, intizorlik bilan kutgan akalarimizga oxirgi partiyaga qo'yib ketamiz. Akalar, yomon bo'lsam bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, lekin like bosish esdan chiqmasin. 1 700 ming so'mdan telefon qiladi, yetkazib Hali berasiz. hech kim qo'ymagan. Bo'ldi, gap yo'q akalar, shoshiling. Mayna qarimzallar shu kanalda. Tamom.